Rasululloh sallallohu alayhi vasallam g'assul basari va kafful adha va raddus salami val amru bil ma'rufi van nahyu anil munkari. Yo'lning haqqi ko'zni tiyish, aziyat bermaslik, salomga alik olish, yaxshilikka buyurish va yomonlikdan qaytarish dedilar. Muttafaqun alayh. Bu juda katta ta'limot bizlarga. Yo'l bo'yida o'tirib oladi, katta odamlar ham, ba'zisi qarta o'ynagan, ba'zisi narda o'ynagan, ba'zisi yana boshqa lavg'ga berilgan. Demak, yo'lning haqqi hammamiz uchun birdek zarur. Ko'zni haromdan tiyish, yurib borayotib birovga ozor bermaslik. Bu umumiy qoidaga aylandi. Yo'lda yurib borib birdek hammaga ozor berish. Vaholanki Rasululloh alayhisalom yo'lning haqqi birovga ozor berma. Yo'lda ozgina o'yilib qolgan joyini ko'radi-da, ro'paradan kelayotgan avtoulovni yo'liga chiqib oladi. Har qanday holatda o'sha belgilab qo'ygan o'zini tarafida yurishligi kerak. Salom bersa alik olish kerak. Yo'lda bir noxush holat bo'layotgan bo'lsa, nasihat qilsin, yaxshilikka buyursin, yomonlikdan qaytarsin. Hozirgi hadis sharifda aziyat deyildi. Bu narsa ko'p narsani o'z ichiga oladi. Eng yomonlaridan biri o'zgalarga til bilan ozor yetkazish, ayniqsa haqorat, so'kish musulmonlik odoblariga mutlaqo to'g'ri kelmaydi. Hadis muborakda Rasululloh alayhi vasallam aytdilar: "Sibabil muslimi fusuqun va qitaluhu kufrun." Ravohu Muslimun. Musulmon kishini so'kish fosiqlikdir. U bilan urushish kofirlikdir. Muttafaqun alayh. Hozir hammani haqorat qilgan. Kamiga telefonda ham haqorat qilgan. Ro'para kelsa ham haqorat, ortidan ham haqorat. Bu fosiqlik bu. Endi mushlashib ketadigan bo'lsa, kufr bo'ladi.